assalomu alaykum hurmatli iste'molchilar hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati kuz qish mavsumi arafasida ko'p qavatli turar joylar va hovli xonadonlarda gaz jihozlariga texnik va texnologik xizmat ko'rsatishni eslatib o'tadi uy ichi gaz jihozlari tekshiruvi bu kvartira va hovli uylardagi barcha gaz tarmoqlarini davriy tekshirish ularga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash hisoblanadi gaz jihozlari nazoratining asosiy vazifasi xonadondagi xavfsizlikni ta'minlashdir bundan tashqari gaz qizib chiqish holatlarini oldini olish va bartaraf etish noto'g'ri o'rnatilgan isitish pechlari yoki mo'rikonlarni aniqlash uy egalariga gaz xo'jaligidan foydalanish qoidalarini yana bir bor eslatish nosoz yoki manan eskirgan gaz jihozlarini aniqlashdan iboratdir iste'molchilarning uyichi gaz jihozlariga texnik xizmat ko'rsatish o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi tomonidan tasdiqlangan tabiiy gazdan foydalanish qoidalariga muvofiq amalga oshiriladi gaz jihozlariga texnik xizmat ko'rsatish barcha toifadagi iste'molchilar uchun hududiy gaz ta'minoti filiallari jadvaliga muvofiq hovli uylar uchun yiliga 1 marta va ko'p qavatli turar joylar uchun har ikki yilda bir marta amalga oshiriladi xonadondagi gaz jihozlarini nazorat uchun rejalashtirilgan tashrif davomida chilangar quyidagilarni tekshirish zarur gaz quvurining barcha qismlari yaxitligi va butunligini vizual baholash quvur liniyasi qanchalik yaxshi yotqizilganligi va tarmoqda loyihadan tashqari ruxsatsiz o'zgartirishlar mavjud yoki mavjud emasligini tekshirish ulanishlar shlanglar va qulflash mexanizmlarining germetik mustahkamligini tekshirish jumraklar va klapanlarni nazoratdan o'tkazish ularni moylash va ishlashni ko'rib chiqish zaruriy holatlarda esa nosoz jihozlarni almashtirish shamollatish kanallarini tekshirish va undagi havo tortishini o'lchash barcha gaz yetkazib berish rejimlarida jihozlardagi gaz yonishini sozlash tizimning bosim holatida ishlashni tekshirish gaz yondirgich va boshqa uskunalarni ifloslanishdan tozalash va me'yordan past bo'lgan yonuvchanlik bartaraf etish tekshiruv so'ngida chilangar xonadon egasiga jihozlardan xavfsiz foydalanish bo'yicha ko'rsatma berish kerak bundan tashqari agar biron bir jihoz yoki uning tarkibiy qismi ishdan chiqqan bo'lsa yoki xizmat muddatidan tugagan bo'lsa uni almashtirish zarurligini ko'rsatib o'tadi shuningdek ish yakuniga ko'ra chilangar ikki nusxada tekshirish hisobotini tuzadi xonadon egasi rejadan tashqari bo'lgan tekshiruvga ham buyurtma berish huquqiga egadir <imansionate> buning uchun tuman gaz ta'minoti bo'limiga murojaat qilish yoki to'g'ridan to'g'ri 1104 raqamiga avariya nozimlik xizmatining 104 raqamiga qo'ng'iroq qilishi mumkin bo'ladi mazkur murojaatlar qanday holatlardan amalga oshiriladi uyda gazning yengil hidi sezilsa yoki o'ziga xos xirillash eshitilsa gaz jihozlari yaxshi ishlamasa yoki nosoz bo'lsa bu holatda kalonka suvni yaxshi isitmaydi va isitish pechi kerakli haroratga erishish uchun uzoq vaqt talab etadi gaz yondirgichlari odatdagidan kamroq olov chiqarsa va gaz yongan vaqtda to'q sariq tillar paydo bo'lsa gaz plitasida nosozlik va undan foydalanishdan so'ng idishlarda qorayish kuzatilsa gaz jihozining ishlash muddati tugagan bo'lsa odatda gaz jihozining yaroqlik muddati 15 besh yilni tashkil etadi texnik va profilaktika xizmatining natijalariga ko'ra tekshirish sanasi va vaqti ko'rsatilgan bajarilgan ishlar ro'yxati rekvizit va boshqa ma'lumotlar jamlangan hujjat beriladi gaz jihozlarining texnik xizmat ko'rsatilganligi bo'yicha to'lovlar miqdori 3 dablyu hudud gaz nuqta uz veb saytida e'lon qilingan narxlar ro'yxatiga muvofiq olinadi hudud gaz ta'minoti aksiyadorlik jamiyati iste'molchilar bilan barcha hisob kitoblarini ro'yxatda o'tkazish hgt servis dasturi orqali amalga oshirishni eslatib o'tadi ko'rsatilgan xizmat uchun to'lov onlayn formatda sms xabarnoma orqali hisob faktura orqali amalga oshiriladi va xizmat turdan so'ng darhol iste'molchining telefoniga yuboriladi agar gaz ta'minoti sohasi xodimlari ko'rsatilgan xizmatlar uchun naqd pul to'lovlarini amalga oshirishni so'rasa iste'molchilardan 1104 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilish yoki facebook ijtimoiy tarmoqdagi gaz ta'minoti muammolari va ularni hal etish yo'llari guruhiga bu haqda xabar berishni so'rab qoladi e'tiboringiz uchun rahmat